Bugun iftorlik dasturxoningizni shunaqangi san'at asari bilan bezatish xohlasangiz, videoni oxirigacha ko'ring. Eng birinchi o'rinda bir piyola qatig'imizga bir choy qoshiq ichimlik sodasi solib, yaxshilab aralashtirib, bir chetga olib qo'yamiz. Idishimizga 3 ta tuxum, 1,5 piyola shakar solib mikser qilamiz va bir piyola o'simlik yog'i yoki margarinni eritib quyib, yana bir rov mikser qilamiz. Olib qo'ygan qatig'imizni solib, massani yaxshilab mikser qilib, 2 piyola unni elakdan o'tkazib, oz-ozdan solib, 1 choy qoshiq разрыхлитель bilan mikser qilib olamiz. Iftorligingiz uchun ayni muddao. Quyuqligi shu holatga kelganda ikkiga bo'lib, bir qoshiq kakao solib, yaxshilab aralashtirib olib Oz va qo'yamiz. oddiy masalliqlar ketadi. Barcha birdek tayyorlay oladi. Listimizni biroz yog'lab, Birinchi oq massamizni quyib, ustidan qoshiqda kakaoli massamizni biroz-birozdan solib oddiy chiqib, cho'p yordamida xuddi shu holatda chizib chiqamiz va qarabsizki, haqiqiy san'at asari paydo bo'ldi. Siz ham qila olasiz. Albatta tayyorlab ko'ring. Deglarni hayron qoldiring. Ko'rinishdan mukammal, ammo judayam oddiy va yumshoq, mayin bo'lgan pirogimiz tayyor bo'ldi. Ustini xohishingizga qarab bezatishingiz mumkin. Iftorligingiz uchun oddiy, hammaga birday yoqadigan mazali pirogimiz tayyor bo'ldi. Menga obuna bo'lishni unutmang.